chegara va cheksizlik o'zi nima? Azizlarim, ko'pincha mening mijozlarim menga kelgan vaqtda ajoyib bir gap aytishadi. Menga 1000 dollar oylik yetadi. Menga 500 dollar oylik yetadi. Bu o'zi nima bu? Bu chegara deb ataladi. Ya'ni inson o'zi o'ziga chegara qo'yibdi. Balkim bu dastur kimlardir uchun yaxshi, foyda beradigan dastur bo'lishi mumkin. Lekin boshqa kimgadir bu dastur cheklovchi dastur sifatida xizmat qiladi. Men oldingi darsliklarimda aytganimdek, har bir dasturni foydali va befoyda, ya'ni bizni cheklaydigan negativ tomoni borligini tushuntirganman. Demak, ko'rib turganingizdek, agarda siz 1000 dollar oylik bilan mazza qilib yashay olsangiz, unda bu cheklov, ya'ni bu chegara sizga to'g'ri keladi. Agarda siz yo'q, men hayotda o'z o'rnimga ega bo'lishim uchun, hayotda yuqori cho'qqilarni zabt etishim uchun menga albatta ko'p va ko'p pul kerak desangiz, unda albatta bu cheklovni olib tashlashingizga to'g'ri keladi. Men o'ylaymanki, umuman cheklovni va chegarani olish kerak. Chunki hozir tushuntirib beraman. Agarda sizning ko'zingiz to'ysa, qorningiz to'ysa, og'zingiz to'ysa, bu zo'r. Bu zo'r. Siz qorni to'q, ko'zi to'q, og'zi to'q, o'zi to'q inson bo'lasiz. Bu yaxshi. Agarda sizning bolalaringizni ko'zi to'q, qorni to'q, og'zi to'q bo'lsa, bu undan-da yaxshi. Va shu yerda siz o'ylashingiz mumkin, bo'ldi. Men o'zimga yetarli pulim bor, bolalarimga ham yetadi, nevaralarimga ham yetadi, deyishingiz mumkin. Albatta, bu go'zal. Lekin agarda sizni 5 so'm ortiqcha pulingiz bo'lsa, unda biz nima qilamiz? Xayriya qilamiz. Odamlarga yordam beramiz. Endi e'tibor qarating. Sizni 5 so'm ortiqcha pulingiz bo'lsa, siz bitta odamga yordam berasiz, to'g'rimi? Agarda sizni 5000 ortiqcha pulingiz bo'lsa, siz 5ta odamga yordam berasiz. Agarda sizni 10000, 100000, 1 million ortiqcha pulingiz bo'lsa, unda siz shuncha odamga yordam bera olasiz. Shuning uchun men doim shogirdlarimga aytaman. Umuman cheklov qo'ymanglar. Chunki Allohda chegara yo'q. Allohda cheklov yo'q. Koinotda chegara yo'q. Ya'ni siz xohlaganingizcha ola olasiz. Tasavvur qiling, siz bazimga bordingiz va bazimda shohona bezatilgan stol bor. Va mana shu shohona bezatilgan stol hammasi bitta siz uchun. Xohlaganingizcha olib yesangiz bo'ladi. E'tibor qarating. Siz xohlaganingizcha olib to'yib, qorningiz to'ygandan so'ng qolgan ovqatlarni muhtojlarga berishingiz mumkin. To'g'rimi? Xuddi shunday pul bilan ham, xuddi shunday imkoniyatlar bilan ham. Ya'ni qancha ko'p bo'lsa, olishingiz mumkin. Endi bizda ajoyib bir dastur bor. Agarda men hammasini olaversam, nokas bo'lib qolishim mumkin-ku, deyishadi bir xil payti mana shogirdlarim. Yo'q. Agarda siz qo'lingiz ochiq bo'lsa, xayriya qilsangiz, o'nlik bersangiz, insonlarga yordam bersangiz, unda siz hech qachon nokas bo'lmaysiz. Yaxshi inson bo'lasiz. To'g'rimi? Shuning uchun men boylik dasturlarini shogirdlarimga singdirgan vaqtimda men boylik dasturlari bilan birga cheksizlik dasturlarini ham singdiraman. Cheksizlik dasturlari bilan birga xayr-ehson dasturlarini ham singdiraman. Shunda bu go'zal dasturlar insonni ham rivojlanishiga, ham yaxshi inson bo'lishiga yordam beradi, xizmat qiladi.
Endi cheksizlik haqida. Azizlarim, Allohda chegara yo'q. Koinotda chegara yo'q. Koinot cheksiz, energiya cheksiz. Chegara faqat ongda bor. Va siz mana shu ongdagi chegarani oson va yengil olib, ongingizni qayta dasturlagan holda, o'zingizdagi loyiqlikni rivojlantirgan holda, to'g'ri, foydali dasturlarni olgan holda siz mana shu cheksizlikka ochilasiz. Ham ko'zingiz to'yadi, ham qorningiz to'yadi, ham o'zingiz to'yasiz, ham boshqalarni ham to'ydira oladigan saxovatli inson bo'lasiz. Axir bu juda go'zal-ku azizlarim.